Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Avtodesk Maya dasturini o'rganishda davom etamiz. UV. Ushbu darsimizda sizlar bilan obyektga qanday qilib UV olish va UV interfeysi bilan tanishib chiqamiz. Buning uchun biz yangi sahna yaratib olamiz. Hamda ushbu UV'ni ko'p misolda ko'rib chiqamiz. UV ushbu obyektga tekstura berishimizda kerak bo'ladigan bo'lim hisoblanadi. Buning uchun biz tepadagi ro'yxatlardan UV qismiga o'tamiz hamda UV editor bo'limiga o'tamiz. Ushbu qismiga biriktirib qo'yishimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, obyektimiz hamda unga tegishli bo'lgan UV'ni ko'rishimiz mumkin. Bunga tegishli bo'lgan tekstura hisoblanadi UV. Mana endi ko'rishimiz mumkinki, ushbu joyga qabul qilingan rasmimiz obyektimizda ko'rina boshlaydi. Endi UV'ga tekstura berib ko'ramiz. Buning uchun biz UV paneldan imagega o'tamiz hamda UV snapshot. Ushbu joydan biz o'zimizga kerakli bo'lgan kartamizning razmeri hamda joyini ko'rsatib uni nomlaymiz. UV. Hamda apply qilamiz. Endi ushbu panelni yopsak ham bo'ladi. Hamda biz saqlagan ushbu UV'ni Photoshop orqali ochib ko'ramiz. Ko'rib turganingizdek, ushbu rasm bizda Maya dasturida UV panelida ham mavjud. Ushbu joydan biz ushbu kvadratlarga o'zgarishlar kiritib chiqamiz. Xuddi shu tarzda. Va ushbu teksturani JPEG holatda saqlanib qilib saqlab ushbu obyektimizga berib ko'ramiz. Va siz ko'rib turganingizdek, biz kartaga chizgan rasmlar ushbu obyektda hosil bo'ldi. Va bu UV karta orqali ham buni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Ushbu holatga UV, ya'ni
Ushbu obyektimizga tegishli bo'lgan karta deyiladi. Ya'ni bu kartaga biz o'zimiz xohlagancha o'zgartirish kiritishimiz, ya'ni tekstura berishimiz mumkin bo'ladi. Buni ranglashimiz yoki o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. Ushbu siz ko'rib turgan obyektimizdagi rasmlar UV panelimizda mavjud. Ushbu panelimizdagi rasmlarni xohlagancha o'zgartirishimiz mumkin. Buning uchun biz Photoshopga o'tib, ushbu rasmlarga o'zgartirish kiritamiz. Ya'ni o'zimizga kerakli bo'lgan joylarga kerakli bo'lgan rasmni chizishimiz mumkin bo'ladi. Va buni yana saqlanib qolib ushbu yerdan teksturani o'zgartirishimiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, obyektimizdagi rasmlar o'zgardi. Ushbu holatga UV deyiladi. Ya'ni UV funksiyasi orqali obyektimizga tekstura berishimiz mumkin bo'ladi.